Assalomu alaykum, hurmatli Badiga mijozlari. Badiga fil baliqlari mana o'zimizning xo'jalikdan, yarim intensiv ko'llarimizdan Shosh restoraniga keldi. Ixlosboy razmerlar qalay? 1,5 kilodan 3 kilogacha xudo xolasa. O'zimizning milliy yemlarda boqilgan baliqlar. Sifati xudo xolasa chempion. Toshkentda oldi restoranlarda xudo xolasa taniqli restoranlarda mana mijozlari ko'nglini olib xursand qilishda davom etyapti. Natijalar amalda mana o'zimiz xudo xolasa yemini ham beryapmiz, baliqlarni ham baland narxlarda xudo xolasa sotib olyapmiz. Bu o'zimizni yarim intensiv xo'jalik Andijondagi tajriba havzamizning baliqlari. Shu mijozlarga doim uzluksiz yetkazib berish uchun o'zimiz havzalarda shu kungacha baliq ushlab turishga to'g'ri keldi. Xudoga shukr, va'da bergan joylarimizga o'z vaqtida mana uzluksiz yetkazib beryapmiz. Ko'rishinglar mumkin baliqlarimizni. Alhamdulillah, juda chiroyli bo'lgan. Tanlovda adashmanglar, hurmatli baliqchilar. Va'daga muvofiq hammasini qo'llangancha bajaryapmiz.